Shumi svejisi? Ha bu var. Mana sveji aka. Svejisi deganda necha yili? 2024. 24. Bu 10X mi? Full komplektatsiya. Full komplektatsiya. Redline. Redline. Rollargacha siydi. Oldi, orqa Abagrevlar bor. qiziydi. Abduv yo'q-u, abagrev bor, a? Yo, abduv ham bor. Bor, hamma yo'q. Slipoy zona bo'ladimi bunda bu men? Bo'ladi. Bunda ham bo'ladi. Avtoparkovkasi bo'ladi. Ha, avtoparkovkasi ham bo'ladi. O, nimasi ham bor ekan-a? Gaz metami, propanmi? Propan katta ballonlar. Propan katta ballon. Bitta ochingchi. Ha. Xo'p, ichlari yaxshi. Kraska qanaqa bunda aka? Kraska yo'q, toza. Kraska yo'q to'z. Ha. Bunaqa propan qo'yib, ammo Findiperskiy propanlardan qo'yib qo'yishgan ekan amaliy. Kraska yo'q, toza deyapsiz. Toza. Kapotini ham bitta ochinchi ko'raylikchi, Redline diskalari hamma yo'q, zo'r. Toza deyapsiz aka? Qatta edi. O'rtasida bo'lgan. Kapot holati. Mo injektormi mana? Injektor propanlari bilan. Stack. Stage, ha. Stack deyapti endi kimdirlar. Nechida 24, yurgani qanaqa? 47 ming. 47 ming puli. Puli 14650 aka. Bo'lish. Bo'lish. Menga kelsa yana 1-2 so'm bo'lishi mumkin, 50 so'm bo'lsa. Atak oxirgi narx. Naqdga aka. Naqdga. Variant yo'q. Bo'ldi aka. 24-yil, 47 ming yurgan Redline 10X full pozitsiyasi, oxirgi komplektatsiyasi. 7 ta bo'lsa yo 9 ta bo'lsa o'shanisi. 11-si. Ha. Bo'ldi, kimga qiziq bo'lsa.